Assalomu alaykum. Mana aziz takipchilarim. Mana hozir yana 3 ta variantimiz bor. 3 ta karta qo'ydim. Kimga qaysinisi to'g'ri kelsa. Birinchi kartamiz. Bog'dan boshlaylik. Birinchi karta. Kim sizga yomonlik qilyapti? Ikkinchi kartamiz. Sevgan insoningizni sizga aytolmagan sirlari. Deyishimiz mumkin, aytolmagan gaplari, ichidagi dardi, siri, shunaqa. Uchinchisi, sevgan insoningiz sizdan nima sababdan uzoqlashyapti? Qizlar, aziz obunachilarim, birinchi kartamiz. Birinchi o'zlaringni yaxshilab nima qilinglar? O'sha o'ylayotgan odamlaringni otini aytinglar. Naqasini, chehrasini ko'zlaringni oldiga keltiringlar. Endi kim haqida o'ylayotgan bo'lsalaringda, mana birinchi kartamiz. Tanlaysizlarda endi kim sizga yomonlik qiladi. Ikkinchi kartamiz. Sevgan insoningiz sizga aytolmagan ichidagi dardlari va sirlari. Uchinchisi, sevgan insoningizni sizdan nega uzoqlashyapti? Tushuntiraldimi? Tanladilaringmi kartani qizlar? Men birinchi kartani olaman hozir. Mana bularni baqa olib qo'ydim. Endi hozir shu birinchi kartani olamiz. Mana. Birinchi karta. Kim sizga yomonlik qilyapti? Boshladik. Ikkita karta tushib ketdi. Boqiy sevgi. Boqiy sevgi. Oilada tez-tez janjal bo'lib turibdi. Ikkita kartanimiz boqiy sevgi deymiz-ku. Oilada tez-tez yo'q yoqdan arzimagan narsani orqasidan janjal chiqib turibdi. Endi nima desam ekan? Bir-birlaringga xullas gaplaring to'g'ri kelmayroq turibdi. Bu kimga to'g'ri kelyapti shu karta bilmadim. Kimga to'g'ri kelgan bo'lsa, o'shani kartasi bu. To'g'ri kelmasa, sizniki emas. Kim sizga yomonlik qilyapti? Kim sizga yomonlik qilyapti? Qizlar, 3 ta karta olaman. От чего надо остерегаться? Nimadan ehtiyot bo'lishimiz kerak? Qani, kim sizga yomonlik? Kartalar to'kilib ketyapti. Rosa ham shashilyapsizlar. Nima bo'lar ekan? Deyapsizlar. O'shaning uchun kartalar o'zidan o'zi tushib ketyapti. Majbur qoldik. 5 ta karta olinib ketdi. 3 ta karta yana qo'limdan tushib ketdi. Aslida o'zi 3 ta oladigan edim. Mana 3 tasi tushib ketdi. Endi buni ham baqa qo'shib qo'ydik. Yo'q, uni to'g'ri. Boshladik. Kim sizga yomonlik qiladi? Kim? Tashqari tomondan qanday desam ekan, gap so'zlar, shu gap so'zlar sizga qattiq tegadi. Mana misol uchun o'sha tashqari tomondan kelyapti. Menga karta qanaqa tushsa, o'sha holatda gapiraman. Bir xillar savol beryapti. Opa, nima kartani bunday qilib to'g'rilab olmaysiz? Yo'q, bo'lmaydi. Ras shunaqa tushdimi, shunaqa aytilish shart. Endi qaranglar qizlar. Bizning birinchi savolimiz, kim sizga yomonlik qiladi? Endi qarang, yomonlik keladi, tashqaridan keladi. Qanday keladi? Har xil gaplar kelishi mumkin, bo'lar bo'lmas. Ahmoqona, nimaga to'g'ri kelmaydigan narsalar, o'shalarni ko'proq o'zingizga olib olib, shunaqa ekan-da deb o'zingiz ham diqqat qilib, yoningizdagi turmush o'rtog'ingizni ham diqqat qilib qo'yasiz. Ikkinchi kartamiz. Ikkinchi kartamiz hozircha ajoyib sharoitingizda ajoyib har xil narsalar bo'lyaptiki, kelishmovchiliklar, keyin bo'layotgan narsalar ham to'xtab qolishi, astoydil harakat, shuncha harakat qilyapman, nimaga bu narsa bo'lmaydi? Ertaga kuch ishlasam, harakat qilsam, baribir bo'lmayapti. Nimalardir qilmoqchisiz, nimalardir o'zlashtirmoqchisiz, lekin bo'lmayapti sabab.
Sog'lig'ingizda ham anchagina o'zgarish bor. Haligi qatingiz og'riganini o'zingiz bilmaysiz, lekin kasalsiz. Hamma yo'g'ingiz og'riydi, og'irsiz. Ustingizda qanaqadir og'irlik, xuddi ustingizga bir anchagina yukni yuklab qo'ygandek og'irsiz. Hech narsaga qo'lingiz bormaydi, hech narsa qilgingiz kelmaydi. Ha. Endi kutilmagan tarafdan, siz o'ylamagan tarafdan nima desam ekan, yomon energiyalar kelib qolishi mumkin. Endi qarang, oilada xursandchiliklarni ham qandaydir o'zingiz esingizdan chiqarib qo'ygansizda. Qanday esingizdan chiqarib qo'ygansiz? Hamma narsani buni miyangizga o'rnashtirib olgansizki, mana shunaqa bo'layapti, mana shu tomondan mana shu kelyapti. Endi o'zingizni xayolingizda sizga kimdir yomon energiya olib kelyapti, kimdir unaqa qilyapti degan yomon xayollarda yurasiz. O'zingiz unaqaga yuklab olasiz. Hali og'irliklarga, o'zingiz tushkunlikka tushib qolasiz. Keyin haligi ro'paringizdagi insonni hamcha diqqat qilib xafa qilib qo'yasiz. Endi xafa qilib qo'yishda ham hali misol uchun siz siqilib anaqa qilib tursangiz, qarshingizda turgan odam ham diqqat bo'lib qoladi. Endi qarang, shu misol uchun boshqa odamni ayblashdan oldin o'zingizni holatingizni bunday tekshirib olingda. Tekshirib olib, aytingki, men hammadan kuchliman. E'tibor bermayman hech narsaga deng. Lekin o'sha narsalarga e'tibor bersangiz, oilangizni buzilishiga sabab bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun qanchalik bo'lsa ham kuchli bo'lishga harakat qiling. Tashqaridan kelgan gap so'zlarga e'tibor bermang. Misol uchun tashqaridan har xil gap so'zlar keladi, boshqasidan bir narsa eshitasiz, lekin o'sha gaplarga uchmang. Balkim haqiqatda sizga o'z to'g'risida yaxshilik qilaman deb gapirgandir, aslida yomonlik qilib qo'yganini o'zi ham bilmaydi. Endi hamma narsani misol uchun o'sha xato gaplarni eshitsangiz ham e'tibor bermang. Qanchalik e'tibor bersangiz, shuncha o'sha narsa kuchayib boraveradi. O'shaning uchun e'tiborsiz bo'ling, yutasiz. Mana endi qarang, o'zingiz nihoyatda yaxshi, kelishgan, chiroyli, bama'ni, keyin hamma narsaga aqlingiz yetadigan aqlli ayolsiz. O'shaning uchun atrofdagi mana do'l, yomg'ir, bo'ron bo'lib ketadi-yu, shunaqa narsalarga quloq solmang. Mana o'zingiz yana o'zingiz tushyapsiz. Hamma narsani hayotni chiroyli qiladigan ham o'zingiz, atrofdan misol uchun kelayotgan gaplarga e'tibor bermaydigan ham o'zingiz. Shu atrofdan kelayotgan gaplarga, yomon energiyalarga e'tibor bermang, sizni hayotingiz nihoyatda rosa ham chiroyli bo'ladi. Oilangiz juda ham shirin oila bo'ladi. Lekin biz endi boshida gapirib o'tdik, kim sizga yomonlik qiladi deb. Ularga e'tibor bermang. Ular o'z-o'zidan anaqa bo'lib ketadi. Siz o'zingizni hayotingizni o'ylang. O'zingizni hayotingizni o'ylang, qani qanchalik chiroyli, shirin hayotingiz bor. Shu hayotingizni saqlab qolish uchun tashqaridagilarning gapiga quloq solmang. Mana endi qarang, yana yangiliklar tushib qolyapti. Qanaqadir xursandchilik to'ylar kelyapti. Qanaqadir to'y qilmoqchisiz. To'y qilib hamki qo'shaloq to'ylar kelyapti. Endi qanday bo'lishi mumkin? Yangi chaqaloq kelishi mumkin. Kelin kelishi mumkin, kuyov bo'lishi mumkin. Xonadonlaringiz to'ladi. Nihoyatda xursandchiliklar. Oyog'ingiz tagida. Yangi oylarda uzoq yo'ldan qanaqadir xabar olasiz. Xabar olib, necha xafa bo'lasiz, o'tkinchi xafa. Arzimagan narsaga darrov xafa bo'lmang. Qanday yomon xabar? Yomon xabar emas bu. Misol uchun deyishim mumkin, muncha pulim bor edi, shu pulimni men ola olmadim. Boshlig'imda qolib ketdi, boshlig'im meni aldayapti. Shunga o'xshagan narsa. Lekin anchadan beri kutayotgan narsangiz amalga oshyapti. Qizlar,
obunachilarim, bu kartalar kimga taalluqli bo'lsa, o'shanga oid bo'ladi. Hali yozyapsizlar, menga tushmadi deysizlar, sizlarga bunda tushmasa boshqasida tushadi. Kimga tushayotgan bo'lsa, albatta izohda yozib qoldiringlar. Tushunmagan joylaring bo'lsa tushuntiraman. Iloji boricha yozinglarki, чтобы men keyingi дальнейший qo'yadigan videoyimda har bir gapni gapirib o'tishim kerak. Qizlar, obunachilarim, kim sizga yomonlik qiladi degan kartamizni ko'rdik. Sizga, misol uchun, siz o'zingizga olsangiz o'sha narsani, albatta yomonlik qilgan bo'ladi. Siz o'zingizga olmang shu narsani. Qanchalik siz o'shani orqangizga tashlasangiz, o'sha yomonlik sizga ta'sir qilmaydi. Ikkinchi kartamiz. Sevgan insoningiz sizga ayta olmagan ichidagi dardlari. Nimalarni ayta olmayapti? Qani ko'raylikchi. Siz, kartamiz tushib ketdi yana. Kartalarimiz tushib ketyapti. Nimalarni ayta olmayapti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ta karta taqdir kartamiz tushdi. Aziz obunachilarim, nihoyatda go'zal, yaxshi karta tushdi. Shuni hozir men izohlab beraman nimaligini. Ichida nimani sizga ayta olmayapti bu odam? Ichida ayta olmagan gaplarini ayting. Bu odam sizni yo'qotishdan qo'rqadi. Hayotida bitta siz borsiz. Sizdan boshqasi yo'q. Sizni yo'qotishdi, sizni incitib qo'yishdan qo'rqadi. Sizni juda ham yaxshi ko'radi. Misol uchun, vaqti kelsa ota-onasidan ham voz kechgan ekan sizni deb. Voz kechib ham qanday voz kechgan? Voz kechgan desak buncha qo'polroq bo'ladi. O'sha ota-onani aytganini qilmasdan sizni aytganingizni qilgan inson. Qanday? Misol uchun, buvisi bilan dadasi bundaqa qilgan desa, siz turib, yo'q, uni unaqa qilmaydi, bundaqa qilsin desa, siznikini qiladi. Dadasi bilan buvasini aytganini qilmaydi. Mana qarang endi. Qandaydir yaralangan bu odam. Yaralanib qanday? Qalban yaralangan, ruhan yaralangan. Qanday yaralanadi? Ancha diqqat o'zini hayotidan, o'zini hayotda bo'lib o'tgan narsalardan, misol uchun atrofdagi do'st birodarlaridan, hayotida ishonarli insoni qolmaganidan yaralangan bu odam. Endi qarang. Misol uchun, ancha narsasini yo'qotibdi. Yo'qotib hamki, boyligini yo'qotgan, ishini yo'qotgan, yana nimasini yo'qotishi mumkin? Obro'sini, nimalardir bo'lganda, endi o'rtada qanaqadir kimlargadir ishongan, kimlargadir katta-katta pullarni bergan, endi balkim biznes qilmoqchi bo'lgan, balkim yana boshqa narsa qilmoqchi bo'lgan, hozir tupikda turibdi. Qandaydir tupikka kirib qolgan, tupikni ichidan chiqib keta olmayapti. Lekin chiqib ketadi. Chiqib ketib, eski holatidan ham juda ham yaxshi bo'lib ketadi. Chunki misol uchun, ichidagi mana shuncha ko'pgina problemalarning hammasini sizga ayta olmaydi. Aytsa siz ham siqilib qolasiz. Endi siz ham o'shani tushunishga harakat qiling. Chunki bu odam hozir dardini hech kimga gapira olmaydi, sizga ham gapira olmaydi. Sizga gapirsa, hali xuddiki vaqti soati kelganda man dvoradi degan hayolda sizga ancha-muncha narsani gapira olmaydi. Hali gapirib qo'ysam hozir xuddiki u meni hayotimda glavniy giroyga aylanib qoladi degan ma'noda sizga gapirmaydi. Lekin hammasi o'zgarish bo'ladi. Hozircha misol uchun shunaqa problemalar ichiga boshqalarning orqasidan shunaqa ajoyib problemalarga kirib ketgan bo'lsa, yaqin kunlarda o'sha kun ishig'i uzoqdan ko'rinib turibdi. Misol uchun, u tarafdan quyosh chiqayotgan bo'lsa, nuri albatta bu odamning ustiga tushadi. Bu odam ustiga tushadi. Xudo xolasa o'tgan safargidan ham yana ham ziyoda bo'lib, pullari ko'payib, ishlari yurishib, zo'r bo'lib ketadi. Mana ko'ryapsizlarmi? Pentakl. Valet Pentakl. Otda o'tiribdi. Pentakl qo'lida. Chunki uzoqdan ko'ringan ishiq imенно shu odamga kelgan, shu odamda obro'si, e'tibori, omadi, barakasi ochilib, zo'r bo'lib ketgan holatini ko'rsatyapti. Endi qayerlargadir borgisi kelyapti. Balkim billa ikkovlaring aynalgani borasizlar. Bir yoqlarga olib borib aylantirib kelar.
balki endi go'zal joylarga-da, endi chiroyli joylarga endi mana monetda ichida saqlab qolgan o'ziga yarasha niyatlari bor. O'shalarni o'ylab uzoq muddat o'ylanib qolyapti odam. Bu odamda aytolmagan sirlari, o'zida bo'lmagan o'zini ishi orqaga ketib qolgan, kimlardir orqasidan o'sha hamma narsasini yo'qotgan, o'zini endi yaqin o'rtog'i bo'lishi mumkin, o'zini oilasidan bo'lishi mumkin. Endi o'shanga o'xshagan sirlarni sizga aytolmaydi, o'zini ichida qoladi. Lekin vaqt soati kelganda yaqin kunlarda o'sha kun ishig'i deyapman, o'sha kun ishig'i bu odam ustida turibdi. Ishlari nihoyatda yana ham zo'r bo'lib ketadi. O'shaning uchun yana bir marta shans bering. Ha deb olishavermang bu odam bilan. Ikkinchi kartamizni gapirib bo'ldik. Qizlar, agar sizlarga to'g'ri kelgan bo'lsa, kimga to'g'ri kelgan bo'lsa, aziz obunachilarim, kommentariyada yozib qoldiringlar, iltimos. Keyin kimi qanaqa savoli bo'lsa, savolini ham yozib ketsin. Orada обязательно o'sha hozir to'plab yozib qo'ydim. Kimi qanaqa savoli borligi uchun. Bitta savol uchun men bitta video chiqarmayman. 5-6 ta savolni bitta qilib turib, 2 ta video chiqaraman. O'shanga savollaring bo'lsa, yozib qoldiringlar. Albatta men javob beraman. Kimga videoim yoqqan bo'lsa, obuna bo'linglar. Kommentariya yozib qoldirib, bitta yurakchani ham bosib qo'ysalaring juda sevinaman. 3-kartamiz. Sevgan insoningiz sizdan nega uzoqlashyapti? Nima sababdan sizdan uzoqlashyapti? Shuni hozir ko'ramiz. Bunda karta tushmadi. Endi olaylikchi. Nega? 5 ta olamiz. 1 kutmagan joydan bo'lyapti-da, 2 3 4 5. Kutilmagan hodisa nima sababdan sizdan uzoqlashyapti? Chunki biz sir-ku, bilmaymiz-ku nima sababdan uzoqlashayotganini. Uzoqlashayotgani sababi sizni juda ham haligi qizg'onadi, hali gaplaringizga ishonmaydi. Qanday ishonmaydi? Hayolida har xil ajoyib narsalarni o'ylaydi-da endi. Endi hali nima desam ekan? Har xil narsalarni o'ylab, vaqti kelsa sizga ishonmay qolyapti. Mana qizg'anchilikning sababi bilasizmi? Qizg'anchiqligidan hammani har xil xayolga borib kelyapti-da endi. Shunaqa qilish kerak emas. Ishonish kerak. Ishoning. Endi mana o'zini ishonmovchiliklarini orqasidan uylaringda har kuni janjal bo'lib o'tyapti. Lekin qarang, lekin juda ham yaxshi ayolsiz. Nihoyatda yaxshi ayolsiz. Eringizni tushunasiz. Qilayotgan xatolarini bilib bo'lsa ham ketmaysiz. Baribir oilam, uyim, joyim, bolalarim deb mahkam tirmashib olgansiz. Ammo yaxshi qilasiz. Vaqt soati kelganda o'sha o'ylagan maqsadlaringizga, o'ylagan baxtingizga, o'ylagan narsalaringizga hammasiga erishasiz. Mana 5 ta kartangiz hammasi chiroyli kartalar chiqdi. Qani yana 3 ta karta olaylikchi. Nima sababdan sizdan ming uzoqlashgan taqdirda ham siz hech qachon u odam tashab ketmayapsiz. O'shani hali yechimini topishga harakat qilyapsiz. Mana kecha ham shu kartamiz tushgan. Bu kartamiz juda ham nihoyatda yomon karta deb o'ylashadi. Yo'q, bu kelajakda bo'lib keladigan perspektivlar haqida, misol uchun yuksalish haqida, bir narsamda yuksaladi, o'ylaysiz. Juda ham hozir sizda misol uchun imorat qurishingiz kerakmi? Qiynalyapsizmi? Albatta o'sha imoratingizni qilasiz. O'g'lingizni uylashingiz kerakmi? O'g'lingizni o'qishga kirgizishingiz kerakmi? Farzandlaringiz haqida o'ylayapsiz. Albatta o'sha narsalar hammasi ro'yobga chiqadi. Bu yomon karta emas, bu yaxshi karta. Mana bu siz doim o'ylanasiz. Qaysini qanaqa qilsam, qaysi tomonga yaxshi bo'lar ekan deysiz. Xo'jayingizni har tomonlama yaxshi tarafga tortasiz.
dadasi bunaqa qilsa ham anavi bo'ladi, anaqa qilsa ham anavi bo'ladi, sizga jerkiydi. Sen menga xo'jayinchilik qilyapsanmi, men o'zim bilaman, sen menga o'rgatavermagin deydi. Hali uyda o'tirgisi kelmaydi, tashqariga o'zini tashlaveradi. Bu odam nimaga bunaqa qiladi? Siz unga buyruq berib, siz unga aql berganligingiz uchun ashuna qilig'ini qiladi. Chunki o'sha narsaga o'zini ahli yetmaydi-da. Qanday ahli yetadi? Lekin siz chalaymasda, siz misol uchun o'zingizdan bir narsalar yaratib aytasiz, "Mana bundaqa qilaylik" desangiz, bu odamga qandaydir qo'pol tuyuladi. O'shaning uchun uzoqlashaveradi. Oilangiz, taqdiringiz bir, umringiz oxirigacha birga yashaysiz, lekin tashqaridan kelgan energiyalarga e'tibor qilmang. Xonadoningizga nihoyatda yaxshi xursandchilik kelyapti. Bilmayman, siz ham to'y qilasizmi yo endi xullas xursandchilik, balkim mashina olarsiz, balkim yangi uyga ko'charsiz. O'shanga o'xshagan o'zingiz kutmagan holatdagi xursandchilik kelyapti. Aziz obunachilarim, agar karta kimga to'g'ri kelgan bo'lsa, izohlarda, kommentariyada yozib qoldiringlar. Kim nimani tushunmagan bo'lsa, yozib qoldirsalaring, обязательно men javob berishga harakat qilaman. Keyin kimga qanaqadir savoli bo'lsa, yana takror aytyapman, savollarini hammasini bitta varaqqa yozib daftarga yozib qoldiryapman. Bitta savol uchun men video chiqarmayman. O'sha 5-6 ta videoni bitta qilib turib 2 ta video chiqaraman. O'shaning uchun savollaring boricha yozaveringlar. To'plansin savollar. Men o'shanga qaratib turib bitta 2 ta video chiqaraman. Обязательно. O'shaning uchun diqqat bo'lmanglar, opa bizga javob bermadi demanglar. Hammalaringga javob beraman men. Obuna bo'lmaganlar kanalimga obuna bo'linglar. Agar videoyim sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta, yurakchani ham bosib qo'yinglar. Avvalambor rahmat. Men sizlar hammalaringni yaxshi ko'raman. Salomat bo'linglar.